Voy, mana buni yotishini qara. Uka, uyg'on, bugun sani to'ying. Yuragim nega urdingizlar ertalabdan? Ona, buningiz uylanishda 30 yoshgacha sudrab yurdi, endi qiziqishi ham qolmagan. Aka, yuzingiz chiroyli qilmaysizmi? Bugun kuyovsiz-ku. Yuzingga nima qilgansan? Maska bu. E, qara, kuyov jo'ra keldi o'rtalaring. Hali tayyor emas-ku bu. Salla kuyov jo'rasan, shunaqa keling mani to'yimga. 30 ga chiqib uylanib, bizda kostyum shim so'rayapsan. Ketamiz bo'lmasam, e. E, hay to'xtab bo'ladi. Borib o'tiraman mana sartaroshga. Qir. Borish kerak sartaroshga, kuyovsan, причёска qiladi. E, o'rgildim. Apa to'g'ri aytyaptilar lekin. Yo'g'i? Aka, o'zi kuyovlik причёска nechi pul? Shu 100 dollarda. 100 dollar? Ana bo'ldi. Manga 100 dollar deydi bu. Suvni qo'y. E, bizaga moshin gaplashganmisan? Sizlarga mashina nimaga kerak? Voy, nima degani? Hasan qizi ketayotganda yonida qizi ketmaydi mashinada, voy. E, men o'zimga mashina gaplashganim yo'q-ku, oli. Ibi. Ha, shuni aytsa uyda yuvib kelmaymanmi mashinani? E, aka, to'xtang, kiyinmay turing. Nimaga? A, men sizni kiyinishlarni syomka qilishim kerak, tuflilar atirlab pis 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 pis. Faqat chiroyli qilib. Bu chiqib o'tib ko'chaga men chiqaman hozir. Remont yaxshi qilibsizlar lekin. E, men tufli kiyishim kerak-ku. E, tufling yo'qmi? E, Jo'rajon. Ну, sal qilsa ekan bo'ladi. Ishqilib oyog'ing terlamaydimi? Sizlar rasm tushgancha kelin dugonlar pirojniy o'tirsa bo'lar ekan. Ha, yesa yesin. Faqat 1 million ekan. 1 million? Bo'l, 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 chiq. Kurtkam qolib ketdi ichkarida. Men olib chiqib beraman o'zim hozir. Aka, mana barmog'ingizni chiqarib turing cho'ntagingizdan. Buni ham mana. Yo'q, yo'q, mana bunaqa qiling. E, shuni tushirib bo'l, shu turaman mana shuni. Yo, mana pishak menga nima uchun berib qo'yding uka? Aka, ishoning, udar. Jimitqani. Kim o'ylab topgan shu fotosessiya emas, telefon ol, chiq chiq tushir tamom. O, yangi telefonlar to'yga подарка mi? Yo'q, e, kecha ishonch do'koniga borgandim. Telefonlar arzon bo'lib ketibdi. Mana shu iPhone 16 Pro'ni 1 million 590 mingdan olib oyiga. Man ham Samsung Galaxy S25 Ultra oldim, oyiga 1 million 411 mingdan tushdi. Ishonch do'konida shunaqa arzonmi? E, man ham Samsung Galaxy A17 oldim, oyiga 223 mingdan ekan. Rasming tushir. E, men Honor X7D olishim kerak. U ham bor ishonchga 440 mingdan oyiga. Kelin, siz qo'lingizni qo'yib turasiz, aka, siz mana bundan bering. E, yig'ishtir bo'ldi, devona. Oldinga tush tamom, man qornim och qolib ketdi. Tushmayman rasmni, tugaydi man.